Ha, nima qilyapsan, ayt. Jalab onangni sikar. Aka, sizni yoshingiz kattalar, qayerga qarayapsiz? Bu yoqqa ket. Bular mana qarang, sikishib yotibdi ekanlar, borku. Xabaringiz yo'qmi? Kim olib keldi seni? Ana bola. Qachon olib keldi? Hozir olib keldi-ku. Asad Asad Bitaningga ishga kirganlar, pidaras, suka, dalbayotlar bilan. Chaqir, chaqir. Chaqir, kim olib keldi? Chaqir, mana Chaqir bu yoqqa. Ko'rsat mana kim olib keldi? Chaqir, Ya, aka. bolakni chaqir, bu yoqqa. Kim? Chaqir, Qaysi bu yoqqa. olib Bu yoqqa kel, onangizga harromi, bu yoqqa kel. Bor. Yo, sen dagaran, daqing aka. Nasti bilan men mashina shu joyda qochib yuraman da aka. Sika bilan. Onangni sikay seni, borku. Javob bering, bu yoqqa keling man yerga endi. Siz o'zim javob beraman dedingiz. Hozir 102 qilaman, qarab tur. Mashinaga chiqdingiz, bu yerdan meni chiqolmaydi. Kelib chiqarib keting endi erkak bo'lsangiz. Meniga men tayoq yeb o'tiribman E, sizni dastingizda. billah. Mana keyin ko'ring. Keling bu yoqqa. Bu yoqqa kel, ey. Paparoza, bu yoqqa kel. Bu yoqqa onangni ko'tiga sikay, bu yoqqa kel. Asad. Asad deyapman. Onangni sikay seni. Sikaman hozir, tushundingmi? Xo'p, aka, bu- Amingni yediraman hozir. Xo'p, xo'p. Bu yoqqa kel, ey. Aka, men siz yoshingiz katta, bratan. Xotiningiz bormi? Bor aka, bor. Bola chaqangiz bormi? Bor. Men nima uchun qo'ydim bu yoqqa? Akajon, Xotin men bilmayman, men eshitmadim. Men mana narxda yotaman. men. Bormi? Qarang, mana kirdi. Aka, iltimos aka. Ey, gando. Bo'ldi, tushundim. Men o'limga o'zingni qo'ygin. Yo'q, tushundim aka. Men o'limga o'zingni qo'ygin. Men pulingni bola chaqamga yediraman, ey. Bola chaqamga yediraman deyapman senga. Ko'p. Aka, yo'l taylan, aka. Indamay aka. Yana qaysi qo'shiq? Indamay aka. Bo'ldi. Bo'ldi. Sen sheshansansan, to'g'ri? To'nisan meni. Sikib o'ldiraman ko'dang bilan, tushundingmi? Bo'ldi, tushundim aka. Bo'ldi. Ota-onangni chaqirtiraymi? Yo'q, iltimos aka. Yetarli. Yo, normal edilar aka, aka. Ya, normal aka. Normal edim. Men tushunmadim, men umuman bilmayman, xabarim yo'q. Sen nima aka. sen qanchasi? Chaqir ana tojikni. Chaqirdim. Nima deyapti? Duxi yetmaydi. Endi duxi yetmaydi uni. Sikaman, Aynan go'dak bilan aka, sikaman. Meni o'tdi. Lekin meni bular olib keldi shu yerga. Asad bilan ana qiling meni mayli. Men sizga boraman.